Assalomu alaykum. Tentlarimiz mana tayyor holatda dastlabki chiqib ketyapti. Ko'rishlaring mumkin. Hamma joyi buni tayyor holatda bo'ladi. Tentni o'zlarining bir deganda qatirib olishlari mumkin. Mana kalsulari, iplari, remenlarigacha hamma yo'q tayyor bo'ladi mana. Ko'rishlaring mumkin. Buni karkasini o'zingiz yasasangiz, chiroyli qilib, tentini telefon qilsangiz, biz aytgan rasmingizga qilib tayyorlab chiqarib beramiz. Buni olib borasizda 10 minutda xudo xohlasa o'rnatib olasiz. Hamma joyi xudo xohlasa joy-joyiga bo'lib tushadi. Keyin eng qiziq joyini aytganimizda narxi 2 barobar plyus-minus arzonga bo'ladi xudo xohlasa. Ko'rishlaring mumkin. Mana bu joyi kabinaga qatlaydigan joy bo'ladi. Kabinaga bu jicha kattaroq qilingan bo'ladi. Kabinaga ozgina qirqib turib, remen bilan tortib qatirasiz. Любой время yetsangiz ham oson yetiladi, qo'ysangiz ham oson qo'yiladi. O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Telefon qilinglar, xudo xohlasa.